Jinsiy istakni oshirmoqchimisiz yoki kuchaytirmoqchimisiz? O'z juftingizga unutilmas tajribalarni bermoqchimisiz? Turli xil reklamalardagi jinsiy a'zoni o'lchamlarini kattalashtiramiz degan yolg'on ma'lumotlardan natija ko'rmaslik. Yetmaganiga ayollardagi jinsiy aloqa vaqtida noxush hidlar kelishi, infeksiyalardan qo'rquv va qinning kengligidan rohatlanmaslik. Bu kabi muammolarga yechim bormi degan erkaklar diqqatiga. Hozirgi kunda ayollarimiz jinsiy partnyorlaridan qoniqmaydi va buni oshkor ham qila olmaydi. Bunga mentalitetimiz sababdir. Oqibatda turli xil oilalar ajrashib ketayotgani yoki bo'lmasam minglab xiyonatlarga duch kelayotgani barchamizga ma'lum. Aksariyat erkaklarimiz o'zlarining shahvatlari qo'zg'aganda harakat qilib, ya'ni tez bo'shalib qo'yishadi. Bundan esa ayollarimiz qoniqmay qolishadi. Yoki aksincha, erkaklarimiz ayollardagi jinsiy a'zolardan keladigan noxush hiddan jinsiy aloqa qilishni ishlamay qolishadi. Buning natijasida hattoki erkakning ayolidan ko'ngli qolib ketishi mumkin. Bunday holatlarda ko'pchilik biron-bir mahsulotni ishlatish jarayonida unga o'rganib qolish holatlari juda ko'p kuzatilgan. Va shu kabi savollar murojaat qilinganda men aynan Dragon gelini tavsiya qilgan bo'lardim. Sababi ayollarimiz ham foydalana olishi va yuqoridagi holatlarni bartaraf etishda erkaklarimiz o'zi xohlaguncha aloqa muddatida bo'la olishi va lazzatlarni olishini ta'minlaydi. Indoneziyadan keltirilgan Dragon gelining tarkibida kuchli afrodiziak, ya'ni jinsiy mayllikni oshiradigan kardamon yog'i bor. Mutaxassis sifatida aytib o'tadigan bo'lsam, jinsiy a'zoning uzunligi emas, hurmatli erkaklar, jinsiy olatning tarangligi hamda davomiyligi va uzoq va sifatli bo'lishidadir. Dragon geli haqida yanada ko'proq bilmoqchimisiz? Unda hoziroq ilovani ustiga bosing va to'liq ma'lumot oling.